Haqiqatda ham mana shu oxirgi kunlarda aqida degan nima mavzuda juda katta tortishuvlar bo'lyapti. Musulmonlar birisini u deydi, birisini bu deydi. Ba'zilari hammani kofirga chiqaradi. Ba'zilari bularni adashganlar deydi. Ya'ni muhimi biz bir narsani bilishligimiz kerak. La ilaha illallohni ilmi bor va uni hukmi bor. La ilaha illallohni ilmi bu foyda beradigan ilm bu. Allohni ma'bud deb, Alloh taoloni Allohus Samad deb bilishlik, inson qalbida Alloh taolo joy olishligi, inson Robbisini tanishligi. Mana shu la ilaha illallohning haqiqiy ma'nosi. Bizni ma'budimiz, bizni musta'animiz, ibodat qiladiganimiz, biz unga ibodat qilamiz, faqat yordam so'raymiz. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz. Mana Fotiha surasida necha marta aytamiz har kuni shuni. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Mana shunday qalbimizda inson o'ziga quloq solsin, boshqani qo'ying, o'ziga quloq soling. Qalbingizda ma'bud kim va qalbingizda musta'an kim? Olloh, hamma javob beradi. Olloh, faqat Ollohmi yo sherigi bormi o'shani? Xolis javob bering o'zizga o'zi, bizga javob bermang, ya boshqaga javob bermang. O'ziga o'zi odam javob berish kerak. Bu xatarli savol bu. A shundoq ekan, odam hali oldimizda juda ko'p vazifa bor o'zimiz uchun. Ya'ni inson Alloh taologa yaqinlashishlik uchun Ollohni tanishlik kerak. Biz odamlarni da'vat qilaylik, odamlarga rahmat bo'laylik. Manag'i kofir, manag'i bu, manag'i bu deb odamlarni bir birimizdan ajratib, musulmonlar o'rtasida katta bir firqalanishlikka sabab bo'lib, qancha qancha bir to'polanglar, qancha qancha kelishmovchiliklar kelib chiqyapti. Foydalanadigan odamlar ham foydali ilm tashlab, foydasiz narsa bilan shug'ullanishlikka o'tyapti. O'sha uchun ham men nasihatim avvalambor o'zimga bu va boshqalarga ham nasihatim shuki, biz Robbimizni taniylik, bir birimizga Robbimizni eslataylik. Alloh taolo Qur'onda aytganki: "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون". Men inson va jinlarni faqatgina menga ibodat qilishlik uchun yaratdim. Ibn Abbos roziyallohu anhu shu oyatni tafsirida aytadilarki: "إلا ليعبدون أي ليعرفون", meni tanish uchun yaratdim degan. Ya'ni buni hech qanday teskarchiligi yo'q, chunki ibodat bu ma'rifatsiz ibodat bo'lmaydi. Biz mana shu ma'rifatni odamlarga tarqatishligimiz kerak. Muhammad al G'azzoliydan namoz o'qimagan odamni hukmi nima deb so'ralinganda, namoz o'qimagan odamni hukmi uni qo'lidan ushlab sen masjidga olib borishliging degan. Qo'lidan ushlab masjidga olib borishlik va uni musulmon bo'lib tavba qilishligi bizga qiziqarlimi yo uni hozir kofir bo'lding deb turib ajratib tashlash qiziqarlimi? Ya'ni bitta bo'lsa ham musulmon kishi agar siz sababli tavfiqqa kelib qolsa, iymonga qaytib qolsa, o'sha qiziq emasmi biz uchun? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki: "لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك مما طلعت عليه الشمس". Olloh sen sababli bitta odamni hidoyatlashligi butun yer yuzidagi hamma narsadan yaxshi deganlar. Rasulullohga xizmat qilib yuradigan bir yahudiy bola bor edi. Yahudiy bola Rasulullohga xizmat qilib, foydasi tegib yurardi. Rasulullohni muomalalarini qarangki, o'sha yahudiy bilan ham bir oldi berdi qilib, yaxshi muomala qilganlar. Yosh bola o'zi. O'sha kasal bo'lib, o'lim to'shagiga tushib qolgan paytda Rasululloh uni ziyorat qilgani bordilar. O'zi yahudiy holatida. Rasululloh bordilarda: "Ey bola, menga iymon keltir", dedilar. Shunda bu bola otasiga qaradi, maslahat so'ragan kishi bo'lib turib. Otasi aytdiki: "Abul Qosimga itoat qilgin", degan. Otasi bilar edi Rasulullohni haqligini, farzandiga yaxshilik bo'lishligini xohladi. O'sha ota ham bolasi o'lish paytida o'sha yaxshilikda o'lishligini xohladida, "Abul Qosimga itoat qilgin" deganda, "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله" deb iymon keltirdi haligi bola. Rasululloh xursand bo'ldilar. Uyidan chiqish paytida, hali chiqish eshigiga yaqinlashganda uni o'limi xabari, yig'laganliklarini eshitdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni o'lganligi ma'lum bo'ldi haligi bolani. Shunda Rasululloh aytdilarki: "Allohga hamd bo'lsinki, men sababidan shuni do'zaxdan qutqarib qoldi", deganlar. "الحمد لله الذي نجاه من النار بي". Men sababli do'zaxdan Alloh taolo uni qutqazdi, Allohga hamd bo'lsin. Ya'ni bizni maqsadimiz shu bo'lishi kerak. Men shu bir birimiz bilan tortishayotgan birodarlarimizga aytamanki, maqsadlari hammasiniki ham yaxshi, men shunday deb o'ylayman. Ya'ni odamlar haqni tushunsin deb gapiradi gapirgan odamlar, lekin uslub bir birimizni zalolatga chiqarishlik, ya'ni bu narsa, bunaqa narsa bilan bo'lmaydi. Ollohni tanishligimiz kerak. Hamma muammo Ollohni tanimaslikdan bo'ladi, hamma gunoh Ollohni unutishlik bilan bo'ladi. Mana shuni yodlab oling. Gunoh Ollohni unutishlik bilan bo'ladi. Ollohni eslab turgan odam gunoh qilmaydi. Agar zinoni hamma sababi topilsa ham, Olloh uni qalbida turgan odam zino qilmaydi. Esdan chiqaradi, o'sha ma'siyatga yo'l qo'yadi. Lekin gunoh ishni qilgan odam Ollohni eslagan paytda birdan qaytadi o'sha joyda. Alloh taolo mana Arof surasida aytadiki: "Innallazina ittaqav idza massahum toifun minash shaytoni tadakkaru fa idza hum mubsirun." Taqvodor odamlar agarda shayton ularni bir vasvasa qilib yo'ldan ozdirsa, ya'ni gunoh ishlar qilib qo'ysa, aroq ichishi mumkin, zino qilishlik mumkin, boshqa boshqa gunoh ishlarni qilib qo'ysa, tazakkaru, o'sha paytda birdan Alloh taoloni eslaydi. Fa idza hum mubsirun, ularni onglari birdan, qalblari ochiladi. O'sha uchun ham bizga bu narsa juda muhim narsa. Robbimizga qaytaylik, Alloh taoloni taniylik, Alloh taoloni bir birimizga eslataylik, birodarlar. Ollohni odamlar, hozir aksar odamlar Ollohni tanimaydi. Ollohni tanimaydi, dinni bilmaydi, Muhammad sallallohu alayhi vasallam ismini bilmaydi odamlar hali. Masalan, mana bizni xalqimizdan so'rab ko'ring, bitta bitta to'xtatib so'rangchi, Olloh kim, payg'ambar kim deb so'rangchi, payg'ambar kim, otini bilasanmi deb so'rang, payg'ambarni bilmaydi. Payg'ambarni bilmaydigan odamlarga sen faloniysan, pismadoniysan deb turib da'vat qilishimiz kerakmi biz? Ya'ni odamlar tushunmaydi hali. Xuddiki, masalan, xitoychani bilmaydi aksarimiz. Nega xitoychani bilmaysan desa, masalan, yoki uni yomonlasang, u xitoychani bilmaydi bu deb, to'g'ri bo'ladimi shu? Nega bilmaydi? Chunki ahamiyati yo'q. Agarda tijorat qilsa, kerak bo'lsa, o'rganadi uni. Ingliz tilini ham kerak bo'lsa, o'rganyapti odamlar. Xitoycha kerak bo'ladi, o'rganadi. Nega Muhammad sallallohu alayhi vasallam ismini bilmaydi? Chunki ahamiyati yo'q uni. Ollohni ahamiyati yo'q odam uchun, chunki u Olloh kimligini o'zi bilmaydi, tanimaydi. Agar Ollohni tanisa, u labud Alloh taoloni yaxshi ko'rib qoladi. Ollohni tanigan odam Ollohni yaxshi ko'radi. Ollohni yaxshi ko'rgan odam Ollohga yo'l izlaydi, qanday qilsam Olloh rozi bo'ladi, birodar, menga ayting, nima qilay, Olloh mendan rozi bo'ladi deydi. Rasulullohni oldiga ana shunday sahobalar savol so'rab kelgan. Nega bu savollar paydo bo'lyapti o'z o'zidan? Chunki Rasulullohni madrasasida Ollohni tanitadigan ta'lim bo'lardi. Ollohni tanigandan keyin o'z o'zidan odamlar so'raydiki, shu biz tanigan Olloh nima bilan rozi bo'ladi, ayting, o'shani qilay men degan. Rasululloh nima desalar bo'ldi, o'sha narsaga tayyor edi odamlar. Mol dunyosini shundoq Alloh taoloni roziligi uchun berib yuborgan hamma narsasini. Abdurahmon ibn Avf jannatga kiradi, emaylab jannatga kiradi deganlarida Rasulullohni xabarlari keldiki, Abdurahmon ibn Avf jannatga kirar ekan, jannatiysan deb tirikligida xabar kelganda, xursandchiligidan o'sha paytda u kishiga Madinaga u kishini tijorati yetib kelganligini xabari keldi. 700ta tuya, ustida narsa to'la shunday Madinaga yetib keldi. O'sha paytda u kishi hammasi Olloh yo'lida sadaqa, tuyalari bilan birga degan. 700ta tuya bu Madina ahliga hammani boyitib yuboradigan mol bo'lgan. Lekin mana shu jannatiysan degan xabar kelgan paytda xursandchiligiga u kishi shu narsalarni berib yuborgan. Ya'ni bu Olloh uchun biz nima qilsak ham kam. Olloh uchun, jannat uchun, biz jannatga kirishlik uchun, Alloh taoloni jamolini ko'rishligimiz uchun nima qilsak ham kam. Alloh subhanava taolo o'zi tavfiq bersin.